bismillahi rohmanir rohiym mamlukiylar tarixi darsidan mavzuyimiz davom etyapti bugun o'n sakkizinchi aprel ikki ming yigirma birinchi yil o'tgan darsda mamlukiylar va ularga qo'shilib abbosiylar siyratini misrda yakunlanishligini o'rgandik undan keyingi mavzular o'sha zamonlarda arab yarim orolida tiklangan davlatlar haqida shundan birinchisi yamanda tiklangan davlat banu rasul davlati undan keyin banu tohir davlatini o'rganamiz undan keyin yana yamoma yerlarida bahreyn yerlarida tiklangan davlatlar bularni da eng kattasi banu rasul davlati hatto ularni da biri muzaffar degan sultoni o'zini abbosiylardan keyin xalifa deb e'lon qilgan ya'ni bag'doddagi abbosiylardan keyin hulakon qo'lida mustasim qatl bo'lgandan keyin o'zini banu rasul davlatini podshohi xalifa deb e'lon qiladi ular kim aslida banu rasul hozir ularni nasabidi kelib chiqishligini o'rganamiz nima yani, bo'lganda ham ahli sunna davlatlaridan ular mana shu yillarda bag'dodda ya'ni abbosiylar yiqilgandan keyin olti yuz ellik oltinchi yillardan to misrda ham keyin abbosiylar yiqilganga qadar ya'ni usmoniylar misrga kirib kelgan to'qqiz yuz yigirma uchinchi hijriy yilga qadar yaman diyorlarida katta ikkita oila hukmronlik qildi ulardin biri banu rasul oilasi olti yuz yigirma oltinchi yildan sakkiz yuz ellik sakkizinchi yilga qadar ya'ni ikki yuz o'ttiz yilga yaqin hukmronlik qilishgan o'n beshta sulton almashadi bu orada ulardan keyin bu davlat ketgandan keyin o'tamiz hozir tafsilotini qanday yo'qolishligi banu tohir davlati keladi sakkiz yuz ellik sakkizinchi yildan to'qqiz yuz o'ttiz uchinchi yilga qadar ya'ni undan keyin usmoniylar kirib keladi yaman diyorlariga o'sha paytlarda yaman quvvati juda kuchaydi hijozni aksar qismini egallardi ular hijozdan maqsad makka madina yerlari va hatto sharq tomondan hazramaut yerlarigacha ya'ni yamanni eng charqidagi joylarda bu yetib borardi keyin dengiz tomondan ham ko'p davlatlar bilan aloqalari yaxshi edi masalan hindistongacha yetib borgan ular bu sharqiy tomondan g'arbiy tomondan afrikaga ya'ni banu rasul davlatlari osiyo mintaqalarigacha mana hozirgi iron hududidan dengiz orqali kirib borishgan endi tafsilotiga o'tsak banu rasul davlati aslida g'osasina qabilalariga nisbat beriladi ular kelib chiqishligi ular kim, kim? rasululloh sollallohu alayhi vasallam kelishlik paytlarida ham hozirgi iordaniya hududlarida g'osasina degan arablar yashagan ular masihiy arablar rum bizant imperiyasidan aqida olib shunaqa masihiy bo'lib ketgan o'sha arab qabilalariga borib taqaladi bu banu rasul davlatini asli kelib chiqishligi ali ibn Husah hasan al hazrajiy degan tarixchi shunaqa deydi chunki o'shalarni biri jabalatibn abham degan kishi yoki ayham degan kishi 'osasina podshohlarni eng oxirgilaridan rum diyoriga islomdan murtad bo'lib qochib ketadi murtad bo'lishini sababi bir arobiy uni kiyimini bosib oladi endi tabiiyki arobiylarni o'z jinna suymaydi uncha muncha odamni yana bu hozir g'asasina qabilasini podshohini kiyimini bosib olyapti arabiy. o'sha paytda bu g'asosinani podshohi musulmon edi keyin o'sha podshoh jabala u arabiyni uradi hali sen men kiyimimni bosasam odobsiz debda keyin arabiy umar roziyallohu ga shikoyat qilib keladi uni ustidan endi demak bu umar roziyalohu anhu xilofat zamonida bo'lyapti bu voqea ya'ni ana yani, ang'ossanni podshohi meni yani, kiyimimni bosdi deb kiyimini bosdi deb kiyimini bosib yani, olsam e, kiyimini urdi deb shikoyat qilib keladi keyin jabala umardan qo'rqadida murtad bo'lib rumga qochib ketadi qarang olloh bir odamni iymonini qanaqangi sinovlardan o'tkazadi bitta arobiy orqali like, murtad bo'lib ketyapti hozir bu odam aslida esa o'zi mu'rtad bo'lgisi kelib turgan bo'lgan ekanda o'zi shuning yani uchun ham mana bitta arobiyni endi kiyimini bosgandan keyin uni urib shu bahonada murta bo'lib qochib ketyapti keyin rum diyorlariga qochib ketdi xullas shu odam g'ossanni podshohi undan keyin uning bollari qolib yashadi uni mintaqasida keyin uning bolalari sharqqa kelishdida hozirgi turkman mintaqalariga kelib ya'ni azarbayjon shunaqa o'lkalarga kelishganda turkmanlar bilan aralashib yashab turkmanlardek bo'lib ketdi ular ham ya'ni turkiylashib ketgan g'ossan qabilalari keyin o'sha paytlardagi abbosiy xalifalar ularning biri o'sha g'ossan qabilasini kattalarining biri muhammad ibn xorun deganini o'ziga elchi qilib oldi abbosiylar uni shomga misrga jo'natardi elchi qilib o'sha elchini rasul deb aytilinadi arab tilida ana shundan keyin bular rasul nomini oldida ularning ismi unutilib rasuliylar deb ketilindi ularni mana endi bildik qayerdan kelib chiqqanligini banu rasulni ana shu abbosiylarni yonida keyin ular elchilik qilib ko'tarilib ko'tarilib maqomlari shu bilan keyin rasullar oilasi tashkil topdi keyin bular abbosiylarni xilofatiga bayat berib o'sha mintaqalarda ularni elchisi xizmatkori bo'lib yurishardi keyin abbosiylar yiqildi abbosiylar yiqilgandan keyin ham bular ayubiylarga qarshi chiqib boshida abbosiylarga valosini e'tirof etib kelishardi keyinchalik ayubiylar bilan urushadi abbosiylar yiqilgandan keyin va mustaqil o'zlarini davlatini e'lon qilishadi buni hozir o'tamiz endi o'sha zamonlarda misr shom o'lkalarida ayubiylar farzandlari qaror topayotganma salohiddin ayubiy u kishini aka ukalari jiyanlari o'shanda mana salohiddin ayubiy yusufib ayub rahimulloh o'zining ukasi malikul muazzom tuvronshohni yamanga jo'natdi o'zidan noyib qilib shunda ana shu tuvron shoh bilan birga olti yuz besh yuz oltmish to'qqizinchi hijriy yillarda shu rasulning bolalari ham ketdi mana qanday yamanga borib qolyapti endi rasullar beshta bola edi ular demak ayubiylarga yordamchi bo'lib borib qolyapti yamanga hozir ular shamsuddin ali ibn rasul uning to'rtta bolasi hammalari yamanga ketdilar badriddin al hasan ibn ali ibn rasul nuriddin umar ibn ali ibn rasul faxhriddin abu bakr ibn ali ibn rasul sharofuddin musa ibn ali ibn rasul ana yani shu beshta rasulni bolalari va navoralari solohiddin ayubiyning ukasi bilan yamanni boshqarishga ketdilar keyin Malik muazzum To'ronshoh shoh solohiddin ukasi misrga qaytib keldi yamanga haligilarni noib qilib rasullardi. 571 yilda keyin 576 yilda vafot etdi solohiddin ayubiyni ukasi ya'ni Malik muazzam To'ronshoh. keyin undan keyin uning noyiblari bir biri bilan talashdilar ya'ni o'sha şey yamandagi haligi -gə noiblar keyin mana shunda salohiddin ayubiy o'zining yana bir ukasi malikil aziz to'xtakin sayful islom deganini yamanga jo'natdi ixtiloflarni bosishlik uchun besh yuz yetmish to'qqizinchi yilda yamanga kirib bordi to'xtakin yaman ishini isloh qildi besh yuz to'qson uchinchi yilda keyin u ham vafot etdi undan keyin o'sha to'xtakinning o'g'li ya'ni salohiddin ayubiyning jiyani malikul mois qoldi ismoil bu ammo bu bola ham salohiddin ayuiing jiyani besh yuz to'qson sakkizinchi yilda kurtlar qo'lida qatl qilindi undan keyin uning ukasi bu ham salohiddin solha jiyani malik nosir ayubib to'takin qoldi u ham olti yuz o'n birinchi yilda vafot etdi bu payt shomda malik nosir salohiddin ayubiy vafot etdi besh yuz sakson to'qqizinchi yillarda salohiddin ayubbiydan keyin boshqaruv u kishining ukasi malikul odil abu bakr ibn ayyubga qoldi bu kishi abu bakr ibn ayyub jiyani ismoil o'ldirilganligini bildi yamanda va yana ikkinchi bir jiyani ayyub ham u ham zaharlanib o'ldirilganligini bildi ana shu paytda yamanga hamla jo'natdi navarasi malik masud salohiddin yusuf ibn yusufkmil boshchiligida u ham ayubiylardan ya'ni bu kishi yamanga keldi 612 yilda yamanga kirdi demak hozir rasulilarni bosish uchun ayubiylar kelyapti endi yamanga va lekin bu malikul masud yamanga yetib kelishdan avval uning amakisini o'g'li yana bir ayubiy sulaymon ibn taqiiddin umr ibn shohonshoh ibn Ayyub u ham yamanga kirib kelib taas shahrida o'rnashib olgandi endi ikkalasi hozir urushadi bular ikkita ayubiy yamanni talashibdi. ammo bu odam zaif odam edi sulaymon ya'ni Bu ham ayubiylardan shu orada endi yana bir uchinchi kuch yaman diyorida hukmronlik qilardi bu ikkita ayubiyga qo'shimcha uki o'zini Imomul mansur deb laqablagan ahli baytdan chiqqan zaydiylardan chiqqan shiya bir imom ya'ni o'zini xalifa deb atagan ular abdulloh ibn hamza sona shahrida hukmronlik qilardi solohiddin ayu yuqoridagi jiyanlari masud zubayt mintaqasiga kelib tushdi va o'zining avakisini o'g'li yuqoridagi sulaymon ayubiydan urushmaylik sulh qilaylik o'rtani deb talab qildi tog' mintaqalari senga bo'lsin dedi sulaymonga tihoma mintaqalari yamanda masudga bo'lsin dedi o'ziga ya'ni ikkalamiz birlashib boshqalarga urushamiz degan keyin shunda ikkalasi sulh qilib turgan joyda badruddin hasan ibn ali ibn rasul masudning oldiga keldi ya'ni rasuliylarni biri bu masud ayubiy va uni tas shahriga hujum qilishga undadi shunday qildi keyin masud va tas askarlarini tahdid qildilar va sulaymonni qulga olishlikni buyurdilar ya'ni o'zini avaks sulaymonni masud qo'lga olyapti ya'ni kelishib turgan joyda hozir masud bilan sulaymon ikkita ayubiy amakibachchalar bilan rasulilar kelyaptida ularni o'rtasiga yana ixtilof soldida sulaymonni qo'lga olishlikni targ'ib qildi natijada ana uni qo'lga olindi masud o'zini amakisini o'g'li sulaymonni qo'lga oldi va uni kishanlab misrga jo'natdi va o'zi esa yamanni qolgan taraflariga hukmronlik qildi endi bitta dushmani ketdi masudni O ki o'zini amakisini o'g'li yuqoridagi sulaymon endi ikkinchi dushmani qoldi u kim edi zaydiylar davlatini boshlig'i abdulloh ibn hamza degan imom edi de. ahl baytdan chiqqan xalifa bu o'zini xalifa deb atashgan ya'ni shiya bular ahl baytdan chiqqani bilan shiya bo'lgan shu bilan urishish kerak edi endi u sonaaning amiri edi unga bir qo'mondon jamoliddin fleyt deganini jo'natdi va u bilan urushlar davom etdi oxiri imom besh yuz o'n olti yuz o'n to'rtinchi yilda vafot etdi so'ngra undan keyin ko'p o'tmasdan jamoliddin jamoliddin ham vafot etdi ya'ni jo'natilingan yuqoridagi imomga qarshi jo'natilingan ayobiylar askari keyin masud o'zi bordi sano shahriga va sano shahriga o'zi kirib u yerda egalladi ularni o'tamiz hali zaydiylar kimligini shunda masud taz shahriga qaytib keldi keyin yamandagi shaharlardan sonoaga badruddin hasan ibn ali ibn rasulni qo'ydi mana endi mavzuga yetib kelyapmiz rasuliylar qanday kirib qoldi yamanga ayubiylar olib kirdi ularni mana va nuriddin umar ibn ali ibn rasulni makkaga voliy qildi u ham rasuli ammo masud misrga qaytib kelgan zahoti yamanga noiblarini qo'yib nuriddin umar ibn ali ibn rasulni yamanga qo'ydi va narigisi badriddinni sonoga qo'ydi keyin nuriddin bilan ya'ni rasuliylar bilan zaydiylarni yana bir yangi imomi aziddin muhammad ibn imom abdulla ibn hamza o'rtasida urush bo'lib o'tdi demak zaydiylar imomi yiqilgani bilan ularni o'zi yiqilmagandi hali rasuliylar bilan zaydiylar urushyapti endi bu urushni sababi birinchidan taxt talashuv ikkinchidan aqida chunki rasuliylar sunniy edi zaydiylar esa shi'iy edi rasulilar bo'lsa ayubiylarga tobi sunni. avvalida tobi edi-da, ya'ni keyinchalik u bilan urush xullas mana 623 yilda ana shu rasuliylar bilan zaydiylar o'rtasida urush bo'ldi. natijada nuriddin g'alaba qildi ya'ni rasuliy yani rasuli. endi bu xabar misrdagi ayubiy malik malikul masudga yetib bordi rasulilar g'alaba qilib hatto zaydiylarni ham egallab ketyapti ekan degan xabar keyin bundan ayubiylar qo'rqib ketgan bunaqada rasullilar kuchayib ertaga butun saudiya yerlarini ham egallab olib o'zlarini xalifa deb e'lon qiladi ham bular deganda shunday bo'lgan ham tarixda aslida qarasak shuning uchun mana shu rasullilarni kuchayishligidan qo'rqdida malikul masud o'zi yamanga qaytib keldi yana ayubi ya'ni tas shahriga kirib bordi olti yuz yigirma to'rtinchi yilda va rasulning hamma bolalarini qamoqqa oldi chunki ularning shijoatidan qo'rqdi so'ngra nuriddinni qo'yib yubordi bu ham o'sha rasullarni biri va uning ukalari badriddin fahruddin sharofiddinlarni bo'lsa adan va misr shahriga jo'natdi adan shahriga adandan keyin misrga qo'l oyog'iga kishan solib jo'natdi bularni aybi nima hozir aybi yo'q aybi kuchliligi shuning uchun ayubiylar qo'rqyapti bulardan ya'ni mustaqillik e'lon qilishligini xavfini sezgan bulardan ayubiylar rasulilardan shuning uchun ularni misrga surgun qildi keyin masud o'zi ham shomga qaytib keldi yamandan olti yuz yigirma oltinchi yilda shomga qaytganining sababi amakisi malikmuazzom iso ibn malik malikul odil vafot etgan edi damashqda vafot etishdan avval undan shomga kelishligini shomni ishini boshqarishligini talab qilgandi o'zidan noyib qilib keyin u yamanga nuriddin umar ibn ali ibn rasulni qo'ydi lekin masud makkada vafot etdi shomga yetolmadi shu bilan mana kimni qo'lida qolib ketdi baribir qo'rqqani bilan malikul masud ayubiy yaman baribir o'sha rasuliylarni qo'lida qolib ketdi endi borida mana o'tamiz hali o'tdik ham ayubiylar davlati yiqildi ayubiylar davlati yiqilgandan keyin yaman diyorlari to'liqligicha rasuliylarni qo'lida qolib ketadi keyin nuriddin umar ibn ali ibn rasul shunday qilib yamanga hukmronlik qila boshladi o'zi mustaqil malikul mansur ismi bilan o'zicha hukmronlik qilardi zubayd shahridan tas shahriga ko'chdi poytaxt qilib bu ham yamanda ikkalasi ham va sonoodagi ashroflar bilan sulh tuzdi ya'ni ahli baytlar bilan ashroflar ularni ham o'zlariga imoratlari bor edida yani, zaydiylar dedik rassiylar degan imoratlar bo'lgan hammasi ahli baytdan bo'lgan ular hasan husayn roziyallohu anhu ularni natijada ayubiylar bilan ixtilof qila boshladi endi chunki ayubiylar haligi qo'rqoq avval mushk ko'tarar degandek rasuliylarga mushk ko'tarib qo'ydida bular kuchayib ketyapti deb ana yani shuning uchun endi mana rasuliylar ayubiylarga urush ochdi va hatto makkani imoratini ayubiylar bilan talasha boshladi rasuliylar chunki makkadagi sharif ya'ni ahli baytdan bo'lgan makkani hokimi rojih ibn qotadani shu rasuliylar quvvatlardi va uning navrasi u ham bir sharif ahli baytdan bo'lgan ali ibn qotada rojih uni ham sha rasuliylar quvvatlardi shunday qilib ahiyonan makkaga ashroflar rasuliylar ismi bilan hukmron qilishardi ahyonan ayubiylar ismi bilan hukmron qilishardi shuning uchun ham keyin mana shu o'rtada makkani hukmronligi ikki katta bir kuch o'rtasida talash bo'lgan bu yoqdan rasuliylar bu yoqdan ayyubiylar tabiiyki ashroflar endi ikkita ular ham bir ashroflar ham ikkita amiri bo'lsa makkaga talashayotgan biri rasuliylarga qo'shilib olib narigisiga urushgan biri ayyubiylarga qo'shilib olib bunisiga urishgan shuningdek bu zamonlar rossiylar bilan ham urushlardan xoli bo'lmadi ya'ni rasuliylar rossiylar bilan urushdi ular kim rossiylar rossiylar o'sha zaydiy shiya ahli baytdan chiqqan toifalar sonoa shahrida ular hukmronlik qilishardi ahyonan rasuliylarga qarshi chiqib turardi ularni imomi imom ahmad ibn al qosimiy olti yuz qirq oltinchi yilda rasuliylarga qarshi qo'zg'olon qilib chiqdi keyin bu borada mansur qatl qilindi rasuliylarni boshlig'i olti yuzi yettinchi yilda uning o'zini askarlari mamluklari qatl qildi mansurdan keyin demak rasuliylarni saltanati uning jiyani fahruddin abu bakr ibn hasanga o'tdi lekin bu rasuliylar o'zlaricha davlat tiklab yurishligiga ayubiylar rozi emas edi shuning uchun ham ayubiylardan malik muzaffar ibn mansur zubayd shahrida unga yurish qilib bordi unga g'alaba qildi bu yerda hozir ayubiylarni keyin aytayapti ekan malikul muzaffar ibn mansur deganda de, yuqoridagi qatl qilingan mansurni aytyapti ekan ya'ni mansurni mansur. o'sha bu ham o'sha rasuliy mansur o'shani bolasi muzaffar uni haligi mamlukiylari akasini o'g'li fahriddinni rasuliylar boshlig'i qilib qo'yganligiga rozi bo'lmadida zubayt shahriga g'alaba qildi va fahriddinni qo'lga oldi uning maqorriga kirib bordi keyin tihoma unga itoat etdi keyin amakilari badriddin Fahriddinlarni misrdan olib kelib ularni ham qo'lga oldida qamoqqa tiqdi ya'ni rasuliylarni hammasini qamab o'ldirib o'zini hukmi ostiga bo'ysundiryapti yuqoridagi mansurni o'g'li ya'ni muzaffar mana shu o'zini xalifa deb e'lon qilgan keyin rasuliylarni mana shu boshlig'i muzaffar Ibn mansur o'zini xalifa deb e'lon qilgan chunki bu orada mana bag'dodda xalifalik halifalik yiqilgandida misrdagi mamlukiylarni xalifaligini abbosiylarni ya'ni taom olgan ular keyin bu rasuliylar shimoldagi banu ros imorati bilan ham ixtilof qildilar bu banu ros shiya zaydiy imoratlardan ahmad ibn husayn bor edi ularni boshlig'i shamsuddin ahmad ibn abdullah deganlari sono shahriga kirib bordilar asadiddin ibn abu bakr ibn ali ibn rasul bu bilan birga alimuddin ali ibn vahos asir shahrining amirlari yuqoridagi rossiylarga urushdilar keyin shundan keyin sulton sonoga kirib bordi sultondan maqsad rasulilar sultoni ya'ni keyin ahmad ibn husayn bilan urush qildi yahya ibn muso muhammad yahya ibn muhammad as sirojiy bilan ham urush qildi bular hammasi o'sha rossiylarni imomlari ya'ni shiyalar undan keyingi rossiylarda ya'ni shiyalarni imomlari bilan ham rasulliylar urush qildi keyin olti yuz yetmish to'rtinchi yilda oxiri rasuliylar rossiylarning ya'ni o'sha zaydiylarning imomi ibrohim ibn tojiddinni qo'lga oldilarda uni tas shahrida qamoqqa tiqdilar to o'lgunga qadar qamoqda yotdi ahli paytdan bu odam hasan husayn zada endi taxt talashgandan keyin shunaqa bo'ladi keyin u zamonida ya'ni o'sha muzaffarni zamonida vafot etdi yuqoridagi zaydiylarning imomi ibrohim tojiddin olti yuz to'qson to'rtinchi yilda vafot etdi qamoqda o'ldi xullas keyin rasuliylar makkani ashroflarining ishlariga ham aralasha boshladilar ya'ni makkani ashroflari makkani ahli baytdan bo'lgan hokimlari hasan roziyalohu anhu hzuriyotda ularni ham biz tayinlaymiz degan sharif rojihni chiqarib yubordilar abu namim va idris makkani shariflarini ayni hammod ibn hasan o'shalarni chiqarib oldilar va makkani sharofatini ya'ni makkani shariflik maqomini rojih qo'lga oldi uch oy muddat so'ngra uning bolasi g'onim uni ham chiqarib yubordi keyin abu nammi va idris uni chiqarib yubordi ya'ni g'onimni va ikkalasi makkaga ashroflik qildilar keyin bu orada o'sha rasuliylarni muzaffarni askarlari makkaga kirib keldilar va uning askarlari muzaffardan noib bo'lib muboriziddin husayn ibn ali degan kishi makkaga hukmronlik qildi olti yuz ellik uchinchi yilda ashroflar hammasi jamoatlarini yig'dilarda sultonni noibi ya'ni rasuliylarning noibi yuqoridagi muboriziddinga makkadagi ashroflar urush qildilar chunki shu paytgacha o'sha ashroflar hukmron bo'lib kelardida makkaga endi rasuliylar olib qo'ydi buni makkada qamalga oldilar ya'ni yuqoridagi muboraziddin rasuliyni va unga g'alaba qildilar keyin o'zi u fidya berib o'zini ozod qildi va makkadan yamanga qaytib ketdi o'zini rasuliylarini oldiga shunday qilib makka yana ashroflarni qo'liga o'tdi ular kim dedik ashroflar hasan roziyallohu anhuning zurriyotidan chiqqanlar keyin yana shu yil olti yuz ellik uchinchi yillarda jumadul avval oyida malik muzaffar rasuli o'zining o'g'li ashrof umar mumahadiddin mumahididdin degan kishiga o'zini o'g'liga saltanatdan tushib berdi chunki qarib qolgandi malik muzaffar o'lib qolishdan avval o'g'limga topshiray deb tushib berdi o'g'li ishni qo'lga oldi ko'p o'tmasdan malik muzaffar vafot etdi va uning o'g'li o'sha ashrof undan keyin rasuliylarning imomiga aylandi ashrof ilm bilan shug'ullanadigan odam edi imorati bo'yi ilm bilan shug'ullandi bir qancha ilmlarda yetuk olim bo'lib yetishdi o'zi sulton yana qarang hatto o'zlarini xalifaman degan ular yana lekin shunga qaramay ilm bilan shug'ullanardi hatto kitoblar yozdi ashrof lekin uni mana shunaqangi siyosatdan uzoqroqligi kitob ilm bilan shug'ullanishligidan foydalanib ukasi yoki akasi malik muayyat unga qarshi qo'zg'olon qildi shehr shahrida hazramos shahrida hokim edi o'zi u odam Yani yamandagi shaharlarni hokimi edi malik Muayyad. keyin yaman shahriga hujum qilib keldi o'zini o'sha ukasi yoki akasi ashrofga qarshi keyin yamanga yaqinlashganda uning yana bir boshqa akasi malik mansur tomonidan unga chopar yetib keldi bu qilmishlardan uni ogohlantirdi o'zini ukangga nimaga urushyapsan deganda uchta aka uka bular hozir ashrof malik mansur va malik Muayyad" malik muayyat malik ashrofga hujum qilayotganda boshqa bir akasi uni malik mansur qaytaryapti oilada ixtilof chiqarma deb unga taklif qildi senga men bir muhim qal'alarni beraman agar malik ashrofga hujum qilmasang dedi sen bu adashuvingdan tiyilgin yani. dedi malik muayyat akasi malik mansurni bu ishiga tashakkur aytdi ya'ni bo'ldi urushmayman ashrof bilan ukam bilan degan lekin shunga qaramasdan uni yonidagi qozilarning biri uni gizgichladi ukasi ashrof bilan urushishligiga keyin bu o'sha qozini gapiga ki kirib ukasi bilan urushga yana yo'lda davom etdi yamanda adan shahriga kirib bordi keyin bu buyoqda malik ashrof buni xabarini bildi akasi unga qarshi urush qilib kelayotganligini va unga g'alaba qildi keyin ki. yani malik ashrof akasi muayyadiddinga g'alaba qildi ya'ni malik muyadga va akasini va akasiga qo'shib ikkita bolasini akasini tas shahrida qamoqqa tiqdi yani hammasi rasuliylar bular hozir keyin malik al ashro vafot etdi rasuliy olti yuz to'qson oltinchi yilda uning o'g'li nosir qohma shahrida hukmronlikda qoldi va odil degan o'g'li sano shahrida hukmronlikda qoldi askarlar va odamlar uning o'g'illariga bayat berishmadi haligi qamoqda yotgan muayyatil masjunga bayat berishdi işte. qamoqda yotgan ashrofni ukasiga uni qamoqdan olib chiqishdi shunday qilib malik ashrofdan keyin malik muayyat taxtga o'tirdi va haligi ashrofning ikkita bolasi ham unga iqror bo'ldi ya'ni amakisiga e, sultonligiga va otalarini mulkini amakisi e bilan talashmadilar lekin uni haligi bir akasi bor boredi yana mas'ud degan u bu bunga bo'ysunmadi ya'ni amakisiga lekin u bu yuqoridagi moyat bu jiyaniga ham g'alaba qildi uni qo'zg'olonlarini tinchitdi shunday qilib uni hukmi istiqror bilan davom etdi barqarorlik bilan to yetti yuz yigirma birinchi yilga qadar ya'ni malik moyat rasulining hukmi davom etdi undan keyin malik muyatdan keyin uning o'g'li mujohid ali degani taxtga o'tirdi rasuliylarni imomi bo'ldi uning ziddiga uning amakisi abu shakr li malikil mansur degan kishi qo'zg'olon qilib chiqdi yetti yuz yigirma ikkinchi yilda va ali mujohidni qo'lga oldi dorul imoratga uni uy qamog'iga tiqdi oradan uch oy o'tib mujohidning atbolari bu mansurni o'zini qamoqqa olishdi ya'ni o'sha mujohidni amakisini va mujohidni qamoqdan chiqarishdi lekin mansurni atbolari ham bunga qarab turmadi ular o'sha mansurning jiyani malik nosir muhammad jaloliddin ibn sultoni ashrof o'shanga baad berishga qaror qilishdi lekin sulton mujohid keyin hamma yoqni ishni qo'lga oldi qo'zg'olonchilarni tinchitdi va odamlar keyin malik nosirni atrofidan tarqab mujohidni yoniga qo'shildilar shunday qilib ishlar yana mujohidga qaror topdi keyin mujohid amakisi mansur va amakisini o'g'li nosirni qamoqqa tiqdi so'ngra bir muddatdan keyin ularni qamoqdan chiqarib yubordi va malik zohir ibn mansur ba'zi qal'alarda amakisini o'g'li mujohid bilan urushib davom etardi yana xullas mana shu rasuliylar davlati aslida kimdan kelib chiqqan ekan g'sosina qabilasidan undan keyin ular abbosiylarni qo'lida elchi bo'lib shundan keyin rasul laqabini olib undan keyin ayubiylar orqali yaman shahriga kirib borishdi keyin ayubiylarda mustaqillik e'lon qilishdi keyin o'zlarini hatto xalifa deb e'lon qilishdi rasuliylar yaman shaharlarida va undan keyin mana bolalari rasulni nevaralari bir biri bilan talashib shu bilan keyin bularni taxdi zaiflashib ketadi mana jadval berilgan bizda bular o'n ikkita asosan asosan o'n ikkita sulton davom etdi bularda 626 yuz yigirma oltinchi yillarda boshlandi bularni nufuzi rasulilarni toki 858 yuz yilga qadar davom etadi mana birinchisi nuriddin umar mansur degani undan keyin malik muzaffar o'zini xalifa deb e'lon qilganlar oxirgi o'n ikkinchisi esa keyin sakkiz yuz elliginchi sakkiz yuz ellik sakkizinchi yillarda sulton bo'lgan malik masud abul qosim hop hozir mana o'tyapmiz bularni shlolasini yana yetti yuz yigirma beshinchi yilda ibn duvaydor degan kishi adan shahrini yofa davlati boshchiligida egallab oldi shu yordami bilan yani oliyofa davlati bor edi yaman shaharlarini atrofida shularni yordami bilan ibn duvaydor degan kishi yaman shahridagi adan shahrini qo'lga oldi va zubayt shahridagi mamlukiylarni ham egalladi va keyin ular o'zining itoatini malik nosir muhammad jaloliddin ibn al ashrofga berdilar ya'ni bu ham rasuliy ular bilan zubayd shahriga yurish qildi lekin zubaytga kirolmadi sulton ashrofni o'g'li malik solih malik odil ularning malik solih bilan malik odilga otasi mujohid ularga qarshi chiqdi keyin ular tas shahridan chiqib ketdilar shuningdek bu yilda muhammad ibn mikoil harz shahri va uning atrofida saltanatni iddao qilib chiqdi va ikki yil taxtda qoldi so'ngra unga o'g'li muzaffar inqilob qildi qarshi chiqdi va adan shahriga qarab yurish qildi o'g'li lekin u ham adanga kirolmadi undan keyin uning otasi unga qarshi bir kuch jo'natdi unga g'alaba qildi keyin mujohid adan shahriga kirib keldi va o'sha yerda vafot etdi yetti yuz oltmish to'rtinchi yilda keyin amirlar ya'ni rasul davlatining amirlari va kattalari mujohiddan keyin uning o'g'li afzol abbos deganini sulton qilishdi lekin u akalarining eng kattasi emas edi kichkinasi edi unga avvalda omma ham xos ham bayat berdi va yuqoridagi qo'zg'olonchi muhammadi mikoilnin ishini tinchitdi harz shahrida yetti yuz oltmish beshinchi yillarda ammo boshqa joylarda uning atbolari bor edi baribir muhammad ibn ya'ni keyin mujohidning o'g'li afzal ham vafot etdi yetti yuz yetmish sakkizinchi yilda undan keyin uning o'g'li ashrof ikkinchi ismoil degani qoldi lekin mana shu banu rasul davlati shu ashrof ikkinchining zamonida juda zaiflashdi yo'q bu ashrof bu ikkinchi deyapti ashrof ikkinchining zamonida aksincha ularning rasulilarning davlati kuchaydi hattoki qoliqut degan hindiston shaharlarida ularning nomi bilan xutba qilinardi ya'ni rasuliylar nomi bilan hindistongacha yetib bordi ularni chegaralari yamandan hindistongacha keyin bu ashrof ikkinchi sakkiz yuz uchinchi yilda vafot etdi undan keyin uning o'g'li nosir ahmad degani qoldi yigirma olti yil saltanatda qoldi bu sakkiz yuz uchinchi yildan sakkiz yuz yigirma to'qqizinchi yilga qadar undan keyin mansur degani qoldi uning o'g'li <güler> ammo bu bir yil ham davom etmadi sakkiz yuz yigirma to'qqizinchi sakkiz yuz o'ttizinchi yillardagina sulton bo'ldi mana shundan keyin rasuliylar davlati zaiflasha boshladi keyin ashrof uchinchi mansur degani keldi sakkiz yuz o'ttizinchi yillardan sakkiz yuz qirq ikkinchi yillarga qadar undan keyin uning bolasi tohir yahyo degani keldi sakkiz yuz qirq ikkinchi yillardan sakkiz yuz elliginchi yillarga qadar va mana shu zamonda keyin bu davlat juda ham zaiflashdi masud abul qosim zamonida sakkiz yuz elliginchi sakkiz yuz ellik sakkizinchi yillarda chunki mamlukiylar tug'yoni oshib ketgandi zubayd va tixoma shahriga masud misrga bordi keyin adan shahrining voliylari e, banu tohirlar keldida yamanga hukmronlikni boshlashdi shundan keyin banu rasul davlati ketdi xullas mana shu yuqorida jadvalda aytilgandek o'n ikkinchi sultoni ularni masud abul qosim shuni zamonida rasuliylar davlati nihoyasiga yetadi undan keyin ularni o'rniga tohiriylar keladi ularni o'tamiz hozir xulosa shu demak rasuliylar ikki yuz o'ttiz yilga yaqin davom etgan ahli sunna e bir sulola hatto o'zlarini xalifa deb e'lon qilganlari ham bo'ldi ular afrikadagi hozirgi efiopiya davlatidan tortib yaman ummon davlatlari va e, kim bu yoqdan hozirgi mana dubay shaharlari bu yoqdan hindistongacha dengiz orqali ularni chegaralari yetib borgandi ularni mamluklari ulardan keyin mana kuchayib ketib shu rasuliylardan keyin xalqlarga ozor berdi natijada keyin xalqlar rasuliylarni ularni mamlukiylarini ham yomon ko'rib qolgan keyin tohiriylarga bayat bergan o'sha Bir şey mintaqalardagi odamlar endi man tohiriylarni tushuntiramiz hozir kimligini tohiriylar aslida banu umayiga borib tarqaladi umaviylarni o'tdikku tarixini muviy roziyallohu anhuni va marvonni zurriyodidan chiqqan sulolalar ularni davlatini abbosiylar yiqitgandan keyin ular yer yuzida hamma yoqqa e tarqab ketdi asli umaviylarni ikkita oilasi bor edi biz o'tdik uni sufyoniylar va marvoniylar oilasi bor edi sufyoniylar oilasidan chiqqan umoviylar jaziratul arab ya'ni arab yarim orolini janubi g'arbiga qarab ketdilar ya'ni hozirgi shu yaman mintaqalariga qarab ketgan o'sha yerda abbosiylarga qarshi harakatlar olib borardi ular ammo marvoniylar oilasi bo'lsa umaviylardan ular andalusga ketgandi andalusda nimalar bo'lganligini o'tdik ular andalusga borib o'zlarini xalifaligini tikladi ammo sufyoniylar bo'lsa yamanda qoldi asir mintaqalarida haligacha o'sha yerlarda saqlanib qolgan sufyoniylar ya'ni mor rozialh anuni zurriyotlari yaman va asir shaharlarida asir ham shu Yamanning yonidagi shaharlar va ular shundan keyin o'sha yamandan qizil dengiz orqali sudan diyorlariga o'tib afrikada ham tarqab ketgan ummaviylar ana shu tohiriylar oilasini tashkil qilgan keyin ular hozirgi efiopiya yerlari sudan yerlariga o'tib u uyoqdan yaman yerlarida ular hukmronlik qilib qabilalarga shundan keyin o'sha tohir degan bir kishiga nisbat beriladi ularni bir sulolasidan chiqqan tohiriylar davlatiga asos soladi ular aslida tohiriylar yamandagi adan shahrida rasuliylarni noibi bo'lib hukmronlik qilardi avvalda xususan ularda mana ali ibn tohir ibn tojiddin ibn mauzo degani va uning ukasi omir ibn tohur adan shahrida rasuliylar nomidan voliy bo'lib shu rasulliylarni oxirgi yillarida juda bularni nomi hamma yoqda tarqadi chunki adolat bilan boshqarishgan noyib bo'lgan mintaqalarini rasuliylar nomidan boshqarsa ham shuning uchun odamlar ularni yaxshi ko'rib qoldi tohiriylarni ya'ni o'sha mintaqalarda ularda keyin dong'i ketdi hamma yoqqa endi bu orda rasuliylar zaiflashdimi rasuliylarni mavlolari yaman diyorlariga hukmronlik qilib odamlarga ozor berib tashladi mamluklari ularni ya'ni zubayd shahriga xosatan ko'p ozor berdi rasuliylarni mamlukiylari xususan ularni oxirgisi rasuliylarni masud abul qosim misrga ketgandan keyin shundan keyin xullas zubayt shahrini qabilasini boshliqlari rasuliylarni bu mamlukiylaridan tohiriylarga shikoyat qilib chiqdi ularni adolatini bilgani uchun chunki zulm ko'rardi xalqlar rasuliylarning mamluklaridan odamlar omir ibn tohir o'sha umaviyga shikoyat qilib keldilar bu narsa uni juda himmatini qo'zg'ab yubordi chunki o'zi bir adolatparvar inson bo'lgan va shundan keyin zubaydiylarga yordam berishga zubaydiylar ya'ni yamanliylar qaror qildi va rasuliylar va ularni mamluklarini zulmidan yaman shahrini xalqini qutqarishlikka kirishdi shundan keyin mana tohiriylar davlati tashkil topyapti endi yamanda ana yani shu omir ibn tohir u ham o'zini mujohid deb laqabladi zubayt shahriga yurish qilib bordi sakkiz yuz ellik to'qqizinchi yilda kirib bordi zubaytga o'sha paytlarda zubayt ahlining mavlolaridan biri amir jayyosh unga yordam berdi mujohid Amir ibn tohir 2 yil o'sha shaharda qoldi yamandagi Zubayd shahrida so'ngra adan shahriga keldi bu ham yamanda chunki shehr shahrining hokimi unga qarshi edi o'sha bilan urushdi dengiz orqali adan shahrini egallash uchun kelgan edi uni mag'lub qildi Amir ibn tohir ya'ni yuqoridagi shehr shahrining hokimini. va uni asir oldi keyin amir jayyosh boshchiligida shehr shahrini egallash uchun bir guruh askarlarini jo'natdi shunday qilib mujohid omir ibn tohir yaman diyorini janubiy mintaqalarini ham egalladi so'ngra shimoliy mintaqalarga qarab yurish qila boshladi o'sha paytlarda banu ros imoratlari bor edi bu ham o'sha ahli baytdan chiqqan shiya dedikku ularning imomi imom nosir degani bu tohirning davlatini chekkalariga hujum qilib turardi tohir unga qarshi askarlar jo'natdi o'zining ukasi zofir boshchiligida ularga g'alaba qildi zofir va yamanni sona shahrigacha kirib boray dedi sonan rossiylarni qo'lida edida ya'ni shiya davlati edi u rossiylar hozir bu tohiriylar olib qo'yyapti endi uni o'sha yerga sanoa shahriga kirib boray degandi lekin bu shaharlarni tashlab qaytishga majbur bo'ldi shehr shahriga qaytishga majbur bo'ldi yuqoridagi e, tohiriy zofir ya'ni sababi o'sha shehr shahrida odamlar tohriylarga qo'zg'olon qilib chiqqandi yani, fitnachilar bo'lganda ular shu sababdan bu keyin nimani tashlab sanoani shehr shahriga qaytishga majbur bo'ldi yuqoridagi tohiriy zofir ya'ni undan keyin shehrda g'alaba qildi bu va shimoldan yana katta askarlar bilan yana o'sha rossiylarga hujumga keldi sakkiz yuz oltmish oltinchi yilda va rossiylarning imomi imom nosirni qo'lga olishga muvaffaq bo'ldi balki o'sha rossiylarni o'zi o'sha imom nosirning ansorlari uni ushlab berishdi tohiriylarga avvalda unga juda ixloslik qilib ko'rsatishdi işte o'zlarini ya'ni o'sha e, rassiylar imomlariga imom nosirga o'zlarini juda g'amxur qilib ko'rsatib uni ishonchiga kirib olishganda unga keyin ishongandan keyin ular ya'ni o'sha imomlari ularga ishongandan keyin uni qo'lga olishdida va zofirga topshirishdi ya'ni tohiriy zofirga keyin rossiylarning imomi qamoqda qoldi vafot etganga qadar tohiriylarni qo'lida sakkiz yuz oltmish sakkizinchi yilda qamoqda o'ldi ammo o'sha imomni o'g'li bor edi muhammad nosir degani bu tohiriylarni yuqoridagi sarkardasi zofir bilan muzokaralar olib bordi dadasi qamoqda o'lgandan keyin endi urushishdan qo'rqqan bu ham rossiylarni imomi ya'ni va sono shahrini unga taqdim qilishlikka rozi bo'ldi rossiylarni poytaxti hozir sano shu uchun urushib yurgandi yuqoridagi tohiriy zofir ya'ni evaziga 50 ming dinor berasan menga dedi tohiriylar rossiylarga 50 ming dinor berish kerak sanani topshirish uchun bunga rozi bo'ldi 50 ming dinorni bergan va shunday qilib zofir şey. sana shahriga kirib bordi va shunday qilib yamanning aksar mintaqalari unga tobi bo'ldi ya'ni o'sha işte, tohiriylarga ammo yuqoridagi rossiy qabilalar boshlig'i ya'ni imorat boshlig'i muhammad ibn nosir oradan bir yil o'tmay sulhdan yana son shahrida qo'zg'olon boshlab yubordi maqsadi demak kuch yig'ib keyin yana qo'zg'olon qilish bo'lgan tohirlarga qarshi ular shiya hozir rossiylar va sanoa shahrini yana egallab oldi rossiylar keyin zofir yana qaytib kelib sanani qamalga oldi rossiylarni uydan quvib chiqish uchun va har qanday suv oziq ovqat mintaqasini kirishligini taqiqlab tashladi yamanga qadimdan qarasangiz shu bechora yaman ocharchilik b'li o'tgan boshidan mana haligacha shunaqa eron bilan saudiyani urushini deb yaman xalqi ochidan o'lyapti husiylar kirib olgan yoqdan yamanga bu yoqdan saudiya ularni quvib chiqaraman deydi shunday qilib yamanni qamalga olib tashlalingan urush bo'lyapti deb ovqat kirmaydi chiqmaydi ocharchilik yamanda qadimda ham shunday qilib shunaqa bo'lgan mana hozir bu yerda tohiriylardan zofir qamalga olyapti yaman shahrini o'sha sanoni nima uchun qamalga olyapti ana vu rassiylarni qo'zg'oloni uchun na suv na bir oziq ovqat kirishligini taqiqlab tashladi shuncha taqiqlar qiyinchiliklarga qamalga qaramasdan fath qilolmadi sanon shahrini rassiylardan oxiri qamalni tark qilib ketishlikka majbur bo'ldi endi qamalni tark qilib ketayotgan paytda u o'sha yuqoridagi tohiriy amir zofirning o'zi ba'zi janglarda sona shahrida qatl qilindi sakkiz yuz yetmishinchi yillarda ya'ni ololmadi xullas sano shahrini ikkinchi marta qaytib ololmadi rossiyalardan shahar shunday qilib keyin yana o'sha rossiyalarning boshlig'i muhammad i nosirning qo'lida qolib ketdi u o'zini sana shahriga imom ya'ni xalifa deb e'lon qildi xalifa yani, deb tan olmagan ummat o'zlarini ular endi shiya ko'rinishdagi imomligini e'lon qilgan ammo bu orada o'sha yuqoridagi zofirning akasi mujohid ibn tohir bor edi u o'lgani yo'q u tas zubayd adan shaharlarini o'rtasida ya'ni yaman diyorlarini janublarida ko'chib yurardi tinimsiz urush qilib yurardi u ham keyin oxiri sakkiz yuz sakson uchinchi yilda vafot etdi o'zidan keyin ukasi abdulvahob ibn omir tohiriyga qoldirib ketdi davlatni u davlatni qo'lga oldi o'zini mansur deb laqabladi va o'zining akasini o'g'li yusuf ibn omirga qarshi e, u qo'zg'olonlar qildi ya'ni u akasini o'g'li s yusufi omir unga qarshi qo'zg'olonlar qildi yuqoridagi mansurga qarshi lekin bu mag'lub bo'ldi va qochib ketdi qo'zg'olonchi yusuf ibn amir tohiriy so'ngra amakisidan uzr so'radi undan omonlik talab qildida unga bayat berdi shunday qilib mansur tohiriylarning sultoni bo'lib davom etdi sakkiz yuz to'qson to'rtinchi yilda keyin vafot etdi undan keyin uning o'g'li qoldi omir ibn abdulvahob al mansur u ham o'zini zofir ikkinchi deb laqabladi uning ziddiga amakisining bolalari qo'zg'olon qilib chiqdi u amakisini bolalariga g'alaba qildi ko'p janglar bo'lib o'tdi ikki yilga yaqin jang bo'ldi amakisini o'g'illari bilan yana unga qarshi ikki marta zaroniy qabilalari ham qo'zg'olon qildi tihoma diyorlarida yamanda bu qo'zg'olonlarni ham bartaraf qildi ikki marta shunday qilib sakkiz yuz to'qson oltinchi yildan sakkiz yuz to'qson to'qqizinchi yillarga qadar sultonlikda davom etdi keyin janub ishini tinchitgandan keyin yaman diyorlarida shimolga qarab yura boshladi yana sana shahrini yuqoridagi rossiylardan olish uchun askar jo'natdi muhammad ibn ali ibalil bog'doniy degan kishi boshchiligida bu to'qqiz yuz sakkizinchi hijriy yillarda bo'ldi lekin uning askarlari mag'lub bo'ldi keyin zofir o'zi sano shahriga hujumga chiqdi yuqorida birinchi zofir o'lib ketdiku sanoni ololmay endi ikkinchisi bu sano shahrini qamalga oldi yana yana qarang yana yaman qamalda qolib ketyapti va ahliga juda tazyiq qildi oxir odamlar ochlikdan chidolmay taslim bo'lishga rozi bo'ldilar keyin ularning imomi o'sha rossiylarni imomi ham o'zi taslim bo'lishligini e'lon qilib chiqib keldi tohiriylarni oldiga ya'ni shu zohir ikkinchining oldiga to'qqiz yuz o'ninchi yilda shunday qilib zofir ikkinchi e, sanoa shahriga kirib bordi shu bilan tohiriylar butunligicha yaman diyorlarini to'liq hukmronligini egalladilar e, rossiylarni ham yo'qotdilar rasuliylarni ham yo'qotdilar hammasini yo'qotib to'liq yaman diyorini tiylar egalladi mana shu asnoda portugallar arab diyorlariga hujumga yetib keldi bularni endi xaritadan qarasangiz portugallar ispaniyadan chiqqan atlantika okeani orqali o'tib kelib afrikani pastidan aylanib bu yoqdan mana e, yaman diyoriga yetib kelishyapti şey qarang hind okeani orqali yana hindistonlargacha yetib borishgan ba'zilar bo'lsa bu yoqdan qodir bo'lganlari suveys kanali orqali o'tib kelishgan muhim ularni maqsadi shu bo'lganki musulmonlarni zaiflashtirish uchun ularni kindigini qirqish kerak kindik qayerda kindik arabistonda deyishgan makka madinada agar makka madinani egallasak bular tomir qil qilinadi aks holda mana ko'ryapmiz tarixda misrni egallasa ham solibiylar quddusni egallasa ham anadol hududini egallasa ham mo'g'ullar egallasa ham musulmonlar yiqilmadi ana shuning uchun ular nima qilgan keyin portugal solibiylar makka madinani egallash geak buning uchun nima qilish kerak saudiya yarim orolini dengizdan qamalga olish kerak degan tamomiy orolni yaman hozirgi ummon davlatlari bu yoqdan keyin mana saudiyani g'arbiy tomonidan jidda shahardan qamalga olish keyin yana saudiyani sharqiy tomonidan fors kurfazi deyilnadiyu iron o'sha tomondan saudiyani qamalga olishni boshlagan portugallar ana yani shu tohiriylar zamonida boshlandi ularni hamlalari ular arab yarim oroliga yetib keldilar hujum qila boshladilar yamandagi adan shahriga hujum qildilar o'sha paytlarda pushkalar ixtiro qilingandi pushkalar bilan bombardimon qila boshlaganlar yaman shahrini va qomron orollari yamanni atrofida egalladilar uni maqsadlari orollarni egallab musulmonlarni da tijoratlariga daxla solish bo'lgan hindiston osiyo o'lkalariga de, afrika davlatlariga de, dengiz orqali tijorat qilgan musulmonlar o'sha yerda kemalarni egallab iqtisodiy tomondan musulmonlarni zaiflashtirib yo'llarni qo'lga olib strategik yo'llarda ya'ni mintaqalarni shu bilan musulmonlarni iqtisodini zaiflashtirib saudiyani egallash maqsadi edi ularni hozirgi saudiya davlati tashkil topganku mana britaniyani qo'lida i hech kimsi inkor qilmaydi shuni birinchi boshlanishi mana shu hozir o'qiyotgan voqealarimiz bo'lgan bularni maqsadi shu bo'lgan aslida qo'lidan kelsa saudiyani tamomiy barbod qilish makka madinani shu bilan musulmonlarga nihoya qo'yish agar bu qo'lidan kelmasa hech bo'lmaganda o'ziga tobe bo'lgan bitta imorat tiklash saudiyada shu bilan keyin musulmonlarni o'ziga tovbe qilib olishda musulmonlar keyin ularga urush qilmasin solibiylarga yevropaga ya'ni maqsadi shu edi bularni endi mana shu asnosida u yoqdan qustontinida usmoniylar ularni adabini berayotgan bo'lgan yevropaga qarab hujum qilib solibiylarni ular shuni maqsad qilgan bularni hammasini tugatishni bitta yo'li ana shu makka madinani tugatish kerak degan yoki orqadan o'sha makka madinadan o'zimizga tobi bitta imorat tiklashimiz kerakda arablardan musulmonlardan keyin o'shani bu usmoniylar bilan urushtirishimiz kerak degan bu rejasi bularda haqiqatdan ham amalga oshdi qisman mana shuning uchun ham hozir mana shu portugallar boshlagan bu hamla u unchalik muvaffaqiyatlik bo'lmaydiyu lekin keyinchalik mana britaniyani hamlasi saudiyani egallab ular oli saud davlatini tashkil qilishadi va oli saud davlatidan keyin mana ular usmoniylar bilan urushadi ular oli saud davlati to'g'ri bu yerda muhammad ibn muhammadio tiklangan paytida bu narsalarda u yerda hech qanaqangi roli yo'q edi uni hali o'tamiz tarixini tafsilotini muhammad ibn maqsad u kishini musulmonlarni birlashtirish bo'lgan va avlo bo'lgan xilofot tiklash bo'lgan usmoniylar xilofotidan ko'ra avlo bo'lgan xilofot lekin unaqangi ular bilan urushish u kishini maqsadi emas muhammad muhammadoli savudni xullas keyinchalik britaniya quvvatlaydi uni hech kim inkor inkor olmaydi buni tafsilotni o'tamiz men aytmoqchi bo'lganim bu yerda hozir shu oli saud davlatiga o'xshagan davlat tiklash niyatida kelgan aslida portugallar birinchi kelgan paytlarida mana to'qqiz yuzinchi yillardada ya'ni hijriy endi bir narsani aytib ketaylik biz shunaqangi tarixni gapirib sakkiz yuz to'qqizyinchi yil ketganimizda ah, hijriy yil shuni nazarda tutamiz ba'zilar yillarni chalkashtiryapsizlar deb yuribdida axir biz islomiy tarix o'qiyapmiz milodiy yil bilan gapirish kerakmi islomiy tarix o'qiganda islomiy yil bilan gapirilnadi hijriy yil bilan xullas portugallar qizil dengizdagi orollarni egalladilar va tohiriylar tomonidan o'sha yerga qo'yingan hokimlarni o'ldirdilar muhammad ibn abdulaziz ibn suyon degani bor edi ularni maqsadi ya'ni portugallarni makka madina edi aytdiku rasulullohni jasadini o'g'irlab ketishgacha niyati bo'lgan ularni keyin shunday qilib musulmonlarni o'ziga bo'ysundirish bo'lgan payg'ambarini jasadini bermayman bo'lmasam deb endi shu orada misrda mamlukiylar bor edi bu yerda ular tarixini mamlukiylar o'sha jihatlarga bu portugallarga qarshi askarlar jo'natardi eng mashhur sarkarda dengiz jangchisi o'sha paytlarda husayn kurdiy edi jidda shahrini hokimi bo'lgan avval darslarda ham o'tdik mamlukiylar darsida shu portugallar bilan shug'ullanardi odatda lekin afsuslanarli tomoni mana shu paytda arab yarim orolini janubidagi musulmon amirlar ya'ni o'sha tohiriylar portugallarga qarshi bir biri bilan bir, ittifoq qilmagan yoki misrdagi mamlukiylar bilan ham ittifoq qilmagan balki hammasi bir biri bilan urushavergan an bu yerda portugal bosib kelyapti butun islom olamini yo'q qilish uchun bular bo'lsa tohiriylar bir biri bilan kelishmagan va misrdagi mamlukiylar bilan ham kelishmagan bular tohiriylar mamlukiylarga yordam bermadi qarang hozir aslida yaman diyorlariga bosib kelayotgan portugallar mamlukiylar misrdan kelib ular bilan urushyapti portugallar bilan agar u portugallarni yo'qotsa o'sha tohiriylarni o'ziga ham foydaku ular nimaga yordam bermagan mamlukiylarga chunki ular portugalni yo'q qildim deb keyin bizni ham yo'q qiladi ular deb o'ylagan taxtidan qo'rqqan ha ho'p hozir seni mamlukiylar yo'q qilmasa portugallar yo'q qiladi unda kofirni qo'lida yo'q bo'lganingdan musulmonni qo'lida yo'q bo'lganing yaxshiroq emasmi modom yo'q bo'lishi kerak hozir ikkita kuch turibdi ularni oldida qarang yo portugal kofirlarni qarshisida yo'q bo'lishi kerak yoki mamlukiylarni qarshisida ho'p asir tushib qolsa ham qaysi biri senga insofli bo'ladi masalan musulmonlarku baribir senga insofli bo'ladi portugallar juda shafqatsiz odamlar bo'lgan hozir tarixida yana zaydiy imomlar bor edi o'sha paytlarda ya'ni haligi rossiylarni imomlari o'shalar ham ular mamlukiylarni quvvatlagan tohiriylarga qarshi portugallarga urishni o'rniga ahli baytni qilayotgan ishini qarang endi u zaydiylar ahli baytula ya'ni mamlukiylarni quvvatlayapti tohiriylarga qarshi hop endi to'g'ri misrdagi mamlukiylar yonida abbosiy xalifalar bo'lgan o'sha jihatdan ular o'sha mamluklarni quvvatlagan bo'lishi mumkindir lekin nima bo'lganda ham au yerda kofir bosib kelib turibdi agar kuch bo'lsa o'shalarga urish kerak edi portugallarga ya'ni keyin husayn kurdiy yuqoridagi mamlukiylarni dengizchi askari qumron orollariga yetib keldi portugallarni qo'lida ediku u orollar portugallarni u yerdan haydadi to'qqiz yuz yigirma birinchi yillarda endi yani to'qqiz yuz yigirma birinchi yillar degani bu mamlukiylarni oxirgi yillari keyin zaydi imomlar shunda mana qarang tohiriylar boshlig'i omir ibn abdulohobga qarshi uni giijladilar mamlukiylarni sarkardasi husayn kurdiyni shu paytda yana muhammad ibn nuh hadida mintaqasining amiri tohiriylar tomonidan kelgan amir husayn kurdiyga qumron orolida ta'minot borishligini oldini olib qo'ydi endi qarang husayn kurdiy portugallar bilan urushib yuribdi unga ta'minot kerak endi unga ta'minot borishini oldini olib qo'yapti tohiriylar nega chunki mana bu mamlukiylar tohiriylarga qarshi urushdiku husayn kurdiy o'sha boshchiligida shuning uchun hozir bu tohiriylar qo'rqib endi unga ta'minot qilib qo'yyapti bunga yuqoridagi zaydiylar ham sabab bo'ldi o'sha husayn kurdiyni shijoatlantirishdi işte. tohiriylarga urush qil deb ammo o'sha tohiriylarning sultoni mamlukiylar bilan portugallarga qarshi kelishlikni rad qildi yuqorida aytganimizdek yani, hozir portugal ikkalasini ham dushmani tohiriyni ham mamlukiyni ham lekin ikkalasi ham o'shanga qarshi birlashishlikdan bosh tortyapti balki chiroyli javob ham qilmadi mamlukiylar tohiriylarga bir maktub yozyapti ikkalamiz portugaliyaga qarshi birlashib turaylik deb u yo'q deyishni bir chiroyli qilib rad qilishni o'rniga balki kibr bilan haligi nafsnatga tegadigan gaplar bilan javob jo'natgan tohiriylar iler, mamlukiylarga mana bu narsa husayn kurdiyni g'azabini qo'zg'atib yubordi o'zi boshiga kofir bosib o'tiribdi chunki va shunday qilib mamlukiylar bilan tohiriylar o'rtasida jang boshlandi va mamlukiylar yaman diyorigacha kirib bordilar ikki tomon o'rtasida bir qancha janglar bo'lib o'tdi shulardan eng muhimi zubayt shahrining darvozalari qarshisida bo'lib o'tgan marakatur rohab degan jang o'shandan keyin tohiriylar qo'mondonlari qochib ketdi husayn kurdiy zubayd mintaqasiga yamanga kirib bordi to'qqiz yuz yigirma ikkinchi yillarda va keyin tohiriylar sultoni katta askarlar bilan kelib mamlukiylar bilan to'qnashilindi yana bir jang bo'lib o'tdi u jangda yana o'sha tohiriylar mag'lub bo'ldi keyin taz shahriga ketdi ular undan miqrona keyin sono shahriga ketdilar keyin eng oxirgi jang bo'lib o'tdi sona shahrining eshiklarida marakatu sofiya deyinadi o'shanda keyin sultonning ya'ni tohiriylar sultonining ukasi o'ldirildi abdumalik ibn abdulvahob degani sultonni o'zi omir ibn abdul abdulvahob esa qochib qoldi oxir keyin uning bir o'zini askarlari ushlab uni mamlukiylarni sultoni iskandar ibn muhammadga topshirishdi mahlukiylarni qo'mondonlaridan biri bu emas sultonmas qo'mondonlarda iskandar ibn muhammad misrga topshirishdi xullas shuni oxiri keyin mana o'sha tohiriylarni boshlig'i yuqoridagi omir ibn abdulloh abdulahobni shu iskandar ibn muhammad o'ldirdi to'qqiz yuz yigirma uchinchi yilda robbiyl avval oyining yigirma uchinchisida shunday qilib mana tohiriylar ham tugadi endi kofirga qarshi urushmagandan keyin kofirga qarshi urushayotgan birodarga yordam bermagandan keyin olloh ulardan shunday taxtni olib qo'ydi keyin mamlukiylar san'a shahriga kirib keldilar ya'ni misrdagi mamlukiylar o'sha sofiya jangi bo'lib o'tdi undan keyin imom sharofuddinni sila shahrida qamalga oldilar bu imom sharofuddin u endi haligi zaydiylarni imomlaridan ya'ni rassiylar zaydiylar shiya ahli baytdan chiqqan imomlarda bular o'shanga g'alaba qildi bu jangda o'sha mamlukiylar yuqoridagi sharofuddin imomga g'alaba qildilar sababi mamlukiylar texnologik jihatdan rivojlangandi bu paytlarda askariy jihatdan ularda e, bundoqiyalar bor bu edi ya'ni to'pponchalar ixtiro qilinganda o'sha zamonlarda ammo haligi yamanliklar bo'lsa ularda bor yo'g'i oq ok qurollar bor edi oq ok qurollardan maqsad ya'ni o'sha qilich hanjar kamon eski usluldagi qurollar zamonaviy qurollar yo'q edi ularda to'ponchalar ana e, shu ta'sirida mamlukiylar yamandagi boshqa o'sha zaydiy yoki rassiylarni mag'lub qildi lekin shu orada o'zi mamlukiylar ham shom misr diyorlarida mag'lubiyati boshlangandi yamanga e kirib kelyapti ki, lekin orqa o'zi yiqilyapti chunki usmoniylar kirib kelayotgani to'qqiz yuzinchi yillarda o'tdiku shom misr diyorlariga usmoniylar kirib kelayotgani orqadan natijada yani, ana yani shu mamlukiylar yaman diyorlarida o'rnashaolmadilar sonodan ta shahriga chekinishga majbur bo'ldilar keyin iskandar ibn muhammad shu mamlukiylarni qo'mondoni tas shahriga hatto yetib kelolmay ham qoldi chunki yamanliklar unga qattiq urush qilib yubordilar usmoniylar yani bu yoqdan bosib kelayotganini eshitib yamanliklar shijoati qo'zib bu mamlukiylarga qo'zg'olonlar qilib yubordilar chunki misrda yiqilyaptida ular buni bilgan odamlar katta qiyinchiliklar bilan yamandan chekindi askarlari bilan ya'ni mamlukiylar bu o'sha amaliyotlarni bosh qo'mondoni ali ibn dovud degan edi yamanni janubiy mintaqasida o'rnashib qoldi uni qo'mondonligi to oxiri to'qqiz yz qirq beshinchi yilda usmoniylar yamanga kirib keladi o'shangacha keyin bu mamlukiylar o'sha yerlarda yurgan tohriylar davlatini yiqitgandan keyin ajib allohni bir sunnati bu yerda yamanda qarang Ras, e, banu rasul ishdan chiqqanda tohiriylar orqali ularni yiqitib şey tashlayapti tohiriylar ishdan chiqqanda mamlukiylar orqali ularni yiqitib şey tashlayapti mamlukiylar ishdan chiqqanda usmoniylar orqali ularni yiqib şey tashlayapti demak bu din ana yani, shu ishlaganiniki qarang kim ishlasa o'shanga beraveradi olloh turkmi kurdmi arabmi farqi yo'q ana shunday qilib keyin oxiri yamanga usmoniylar kirib keladi o'tamiz usmoniylar tarixida to'qqiz yuz qirq beshinchi yillarda mana bu yerda tohiriylarni sulollari berilibdi tohir i tojiddin degan odamga nisbat berildi bular o'sha ummaviylardan dedik buni uning o'g'li birinchisi ali azzofir degani sakkiz yuz ellik sakkizinchi sakkiz yuz yetmishinchi yillarda hukmron bo'ldi bu ikkinchisi omir mujohid sakkiz yuz yetmishinchi sakkiz yuz sakson uchinchi yillarda uchinchisi abdulvahob mansur degani sakkiz yuz sakson uchinchi sakkiz yuz to'qson to'rtinchi yillarda keyin to'rtinchisi oxirgisi mana omir zofir ikkinchi degani bu sakkiz yuz to'qson to'rtinchi yildan to'qqiz yuz yigirma uchinchi yillarga qadar bo'ldi oxiri oh, ana yuqoridagi haligi iskandar mamlukiyni qo'lida qatl qilindi bu shu bilan tugadi tohiriylar endi uchinchi davlat endi yuqorida ko'p ishoralar qilib o'tdik tohiriylar bilan ham undan avval rasuliylar bilan ham urushib kelgan bir davlat bor edi o'sha yerlarda zaydiylar davlati ular ahli baytga nisbat berilngan davlat hasan husayn roziyallohu anhuni zurriyotlaridan lekin shiya bo'lishgan ular shiyalar ularni aqidasini buzib o'sha ahli baytdan bo'lsa ham shiya qilib qo'ygan ularni lekin bular o'sha zaydiylar shiyalarni ahli sunnaga eng yaqin toifalaridan masalan abu bakr umarni so'kmagan ular roziyallohu anhularni va muta harom degan shunga <muchim> o'xshagan haligi shiyalardagi ko'p bir iflosliklarni ular e'tirof etmagan ahli baytdan bo'lgani uchun baribir ham sof aqidaga yaqinroq bo'lganda ular shiya bo'lsa ham faqat endi ali roziyallohu anhu u kishini zurriyotiga o'zlarini ular nisbat bergani uchun biz o'zi haqlimiz ummatni boshi bo'lishga degandek qilib shu shiyalikka moyil bo'lgan shuning uchun ham shiya deyilnadi ular yamanni shimoliy tomonlari deydi ularni imomlari bo'lardi imomlari degani ya'ni shu xalifalar ya'ni o'zlaricha o'zlarini imom deb nomlaolgan ular sano zamor shaharlarida yaman diyorlarida hukmronlik qilishardi mutavakkil al mutohar ibn yahyo zamonlarida undan keyin uning o'g'li qoldi muhammad mahdiy degani hammasi ular o'zini mahdiy deb laqablardi yoki hodiy yoki mahdiy aksari bular o'sha zaydiylar o'zini mahdiy deb o'ylardi endi ahli baytdanligi uchun keyin haligi hadislar bularga ko'p quvvat bergan shomga e, boringlar deganlar rasululloh sallalloh alayhi vasallam fitna ko'payib ketsa shomda agar bo'lmasa yamanga boringlar deganlar yaman diyorlarida shuning uchun ham bular borib olib o'sha biz mahdiymiz biz bizdan chiqadi mahdiy deb aksari o'ziga bolalariga shu mahdiy degan laqabni berishardi bir lekin birontasidan mahdiy chiqmadi ularni qarang chunki biz aytdik mahdiy hokim bo'lmaydi yani rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytganlarida mahdiyga bayat berilinganda adad deganlar na uni bir adadi bo'lmaydi deganlar ularda. na udadi qurol yarog'i bo'lmaydi deganlar oddiy odam bo'lib makkada unga bayat beriladi demak hech qachon sulton bo'lib bayat berilmaydi unga bular mana shuni unutardida shuning uchun ham taxtga o'tirib olib o'zlarini mahdiy deb nomlab olishardi hech qachon mahdiy taxtga o'tirib mahdiy bo'lmaydi mana uning o'g'li mahdiy muhammad olti yuz to'qson yettinchi yillardan yetti yuz yigirma sakkizinchi yillarga qadar imom bo'ldi keyin muhammad ibn nosir keldi sakkiz yuz yigirma sakkiz yuz oltmish oltinchi yillardan to'qqiz yuz sakkizinchi yillarga qadar doim urush bo'lib kelardi bu zaydiylar bilan banu rasul va banu tohir o'rtasida rasuliylar borligida rasuliylar bilan urushishardi bular rasuliylar ketib tohiriylar kelgandan keyin tohiriylar bilan urushishdi bu e, zaydiylarni nufuzi g'arbiy janubiy mintaqalarda tarqamagan saudiyani faqat o'sha shimoliy mintaqalarda tarqagan ya'ni hozirgi o'sha ummon davlati borku ummon davlati o'sha keyin yanmanga ke, chegaradosh mintaqalar o'sha yerlarda tarqardida ular keyin bu paytda ularni o'zi imomi ham bitta imom bo'lmasdi ya'ni zaydiylar o'zlari ham ittifoq qilmagan har doim bitta imomga bir necha imomlar bo'lardi bir vaqtni o'zida hammasi bir biri bilan urushardi imomlar ham keyin hammasini o'ziga yarasha nufuz mintaqalari bo'lardi atbolari bo'lardi masalan vosiq mutahhar ibn muhammad degan imomi bor edi ularni keyin shu orada yana yahyo muayyat ibn hamza degan imomi mahdiy ali ibn solah degan imomi va vaddoiy ahmad ibn ali al fathiy degan imomi ularni hammalari mana shu yetti yuz o'ttizinchi yetti yuz elliginchi yillarda bir vaqtni o'zida imom bo'ldi mana qarang maqsad agar musulmonlarni ahli bayt xilofoti ostida birlashtirish bo'lsa nimaga uchtasi imom bo'lgan shundan bilasizki maqsad taxt bu ularda ahli baytdan bo'lsa ham ummatni birlashtirish emas shuning uchun ham olloh tavfiq bermagan bularga ha kichkina kichkina imoratchilar bo'lib o'tishdi lekin katta bir xilofat qilib tiklasha olmadi bir necha yillar o'tib ketardi gohida zaydiylar ulamolardan bitta imom bo'lmasdi o'zi xususan bitta imom yiqilsa yoki qamoqqa olinsa keyin boshqa imom tiklamasdan yillar o'tib ketardi rasuliylar yoki tohiriylar tomonidan imomlar o'ldirilganda mana bularni imomlarini jadvalini berib chiqibdilar kimlar bilan urushganligini biz yuqorida o'tdik uni qayta o'qib o'tishga hojat yo'q bularni asosan o'n oltita imom o'tdi qarang مهدي احمد بن الحسن يحيى بن محمد سراجي حسن بن بدر الدين ابراهيم بن تاج الدين متوكل مطهر ابن يحيى مهدي محمد بن مطهر مؤيد يحيى بن حمزه واثق مطهر ابن محمد مهدي علي بن محمد اتبع بليغان كل اكتسبت مس مهدي ناصر صلاح الدين مهدي منصور علي بن صلاح الدين مهدي ينا احمد بن يحيى المرتضى الهادي علي بن مؤيد al mutavakkal mutohhar ibn muhammad al hamzi al muayyad muhammad ibn nosir al mutavakkil yahy ibn sharof ibn mahdiy ahmad ibn al murtai oxirgisi mana o'n oltinchisi shu ko'rib turibsiz har ikkitasidan bittasi o'zini yohodiy yo mahdiy deb laqablab odamlarni shu haligi hadisda aytilingan bir sharflik maqom bilan o'zlariga qaratishni istardi ular bu yaxshi ish emas ahli bayt bo'lsada shuni nomlaridan foydalanib o'ziga bir davlat tiklayman deganliklari shuning uchun ham olloh bir tavfiq bermadi ularga tinimsiz urushlar hamma imoratlar bilan talashuvlar o'zlari ichida ham urushlar bo'lib o'tgan lekin mana olti yuz qirq oltinchi yildan to'qqiz yuz oltmish beshinchi yilga qadar davom etdi bularni davlati zaydiylar davlati shu ortidan mana hozir ummon shahri yaman shahrida shiyalik tarqab qolgan aksar xalqlar shiya ummon shu taraflarda mana yoki iboziylar ular ham sha havoilar toifalarida o'tamiz hali tafsilotini xullas bu yillarda bular asosan kimlar bilan urushdilar rasuliylar va so'nga esa tohiriylar bilan urushib keldilar endi yamoma diyoridagi imoratlar haqida yamoma qayer saudiyani markaziy qismlari najd diyorlari o'shaga yaqin joylar shu yamoma deyilgan bu tarixdan keladi hozir yamoma diyorlarida ham qanaqangi imoratlar bo'lganligini tushuntirish uchun abbosiylar zamonida tarixda yamomani deyarli sha'ni yo'q edi chunki u yerlarda mana qormatiylar bor edi u yerlarda fasod qilib yurardi qormatiylar ularni o'tdik kimligini va o'sha asnosida yana uhay uhayziriylar davlati tiklangandi yamoma yerlarida ham ushiya davlatlaridan va aytish mumkinki bu qormatiylarni de nufuzi ostida edi yamoma mintaqalari ya'ni hozirgi mana saudiyani riyos shahri borku o'sha şey, poytaxtini yani. o'sha yerdan tortib toki ta mana bahrayn davlatlariga qatar davlatlariga qadar bo'lgan yerlar hammasi o'sha yerlar yamoma yerlari deb nomlangan qadimda yani dengizgacha bo'lgan o'sha şey, sharqiy mintaqalar asosan qormatiylar o'sha yerda hukmronlik qilardi va shiyalik mazhabini tarqatgan yo'llarda va qormatiylar tuhmat bilan o'zlarini e, shiyaga nisbat berardilar asli shiya ham emas ularda yahud bahrayenda qormatiylar e, davlati tashkil topib o'sha yerda ular shiyalik e, mazhabini tarqatdilar to Ta, uyuniylar qo'lida qormatiylar yakun topgunga qadar e, uyuniylarda ham avval darslarda gapirgandik saljuqiylar yordami bilan uyuniy davlati aslida ular ham o'sha shiyalikka moyil bo'lsada lekin saljuqiylardan yordam olib e, nimani qormatiylar davlatini yiqitgan ular o'zlarini abbosiylarga tob etib bilgan uyuniylar keyin qormatiylar yo'qolgandan keyin ularga qo'shilib yana bir shiya davlat ua davlati ham yamoma mintaqalaridan yo'qolib ketdilar uyuniylar davlati abdulqois jamoatiga nisbatan berilgan davlat rasululloh salallohu alayhi vasallam zamonidan bor edi u qabila abdulqays qabilasi o'shalardan tiklangan davlat bu keyin uhayziriylar davlati ketgandan keyin yamomani mintaqalarini jamlaydigan saltanat yo'qoldi deyarlik keyin qabilalar tarqab ketdi bir biri bilan urushdilar qabilalar mashohihlari amirlari bir biri bilan tortishardi kim kuchli bo'lsa o'sha boshqarardi va o'shani yeri kattaroq bo'lardi keyin boshqasi chiqardi unga qarshi qo'zg'olon qilardi shunaqa bo'lib mana shu bir biriga irg'ishlash inqiloblar qabilalar o'rtasida arab yarim orolida davom etdi to abbosiy asri olti yuz ellik oltinchi yilda nihoyasiga yetganga qadar keyin abbosiylarni ikkinchi asri boshlandi degandik qohirada endi ular abbosiylarga nisbati sahih sahih emas yoki xalifalarga sahih sahih emasligidan qat'iy nazar nima bo'lganda ham abbosiy xalifaligi edi misrda o'tdik keyin quvvat unda mamlukiylarniki edi abbosiylarni quvvati yo'q edi o'zi misrda misrdaotdik shunda yamoma diyorida zaiflik battar ziyodalashdi shuning uchun ham uning aholisi tarix chekkasiga chiqib ketdi ya'ni umuman islom diyoridek bu zikr qilinmay qoldida tarixda shuning uchun ham o'sha vaqtlardagi yamoma diyorlaridagi hodisalar deyarli yozilinmagan tarixga chunki hamma voqealar misr iroq anadol hududlarida bo'lardida yoki yaman hududlarida saudiyadagi mana bu yamoma diyorlarida bir aytaylik voqealar bo'lmasdi u vaqtda qabilalarni amirlari kim bo'lgan kim boshqargan u yerlarni deyarli tarixda yozilmagan bu narsalar ular o'zini shaharlari kichkina kichkina mintaqalaridan nariga o'tmasdi va deyarlik muhim hodisalar ham sodir bo'lmagan ammo shunga qaramasdan ko'p o'sha yerdagi qabila hokimlari bahreyn mintaqasidagi hokimlarga tobi edi sharqda yoki o'sha g'arbda hijozni ashroflariga tobi bo'lardi ya'ni makka madinani hokimlariga va qabilalar hammasi o'ziga xeyrxoh bir imoratlar bilan birlashib olardi masalan kimdir bahreyn imorati bilan yani, birlashardi yamomadagi qabilalar yana kimidir hijozdagi makka madinani ashroflari bilan birlashardi natijada ikkalasi urushardi chunki bahrayn hokimlari bilan makka madinani hokimlari o'rtasida urushlar bo'lgan tabiiyki ularga qo'shilgan qabilalar ham bir biri bilan urushardi keyin ana shunaqa qilib to'polon davom etdi saudiya yarim orolida qabilalar ularni amirlari o'rtasidagi to'polonlar bir guruh qabilalar ashrof makka madina hokimini nufuziga bo'ysunardi bir guruhlar bahrayn hokimlariga bo'ysunardi qaysi kuchli bo'lsa o'shasi buisini yengardi biz mana o'qiyotgan tarix mobaynida olti yuz ellik oltinchi yildan ya'ni bog'dodda abbosiylar yiqilgandan toki misrda ham abbosiylar yiqiladigan to'qqiz yuz yigirma uchinchi yil usmoniylar xalifaligini tiklaydigan yilga qadar e, hijoz yerlarida to'polon davom etda shunaqa undan keyin ham davom etgan hattoki o'sha usmoniylar xalifalik tiklagandan keyin ham toki shayx muhammad ibn rahmullohni da'vati chiqquniga qadar saudiya yerlari hammasi qabilachilik urushi bo'lib davom etgan muhammad vaobni eng katta yaxshiliklaridan biri qabilachilikni yo'q qilgan mana shu saudiya davlatiga asos solib bitta davlat ostida bo'ysundi shuncha qabilalar birlashdi mana yani, muhammad ahobni dar'aya shahrining amiri muhammad ibn saud degan amir quvvatlaydi da'vatini natijada shundan keyin mana muhammad ahob bilan o'sha muhammad ibn saud o'rtasida saudiy davlati tashkil topadi o'shanga qadar ana shu olti yuz ellik oltinchi hijriy yildan qarang o'shanga qadar saudiya diyorida urush to'xtamagan o'tamiz hal mana vahobiylar davlat tiklanganlik kayfiyatini saudiylar bilan qo'shilib o'tamiz tafsilotini vahobiylar deganda biz u yomonlash maqsadda aytmayapmiz endi muhammad ahoga nisbat berilgani uchun faqat bizda endi yomon eshitilib qolgan vahobiylar deb aslida allohni nomiga nisbat berilgan muhammad ibn abdulvahob u kis shundan keyin vaziyat o'zgaradi saudiyada xullas holat o'zgarib davlat tiklanadi yoki o'sha saudiya davlati uno'tamiz tafsilotini ya'ni aytmoqchiki hattoki usmoniylar ham saudiyani birlashtira olmagan chunki qabilachilik degan narsa haligacha biladi mana saudiya diyoridagi odamlar qabilachilik degan narsada de, qabila boshlig'i bo'ladi o'zlaricha qurol yarog'i bo'ladi ularni ularni davlat ham bo'ysundira olmaydi misrda ham mana soid mintaqasiga borsangiz yoki mana sina yarim oroliga borsangiz haligacha qabilachilik bor davlat ularga bo'ysundira olmaydi o'ziga davlat ularni hammasida qurol bor o'lgunicha urushadigan shunaqangi bir odamlar shuning uchun ham usmoniylar ham butun saudiyani bo'ysundirolmagan buniham tafsilotini o'tamiz ho'p endi bu yerda shundan keyin bahrayn davlati hozir biz mana ishora qilib o'tdik qabilalar ba'zilari bahraynga bo'ysunardi dedikku qanaqa davlatlar bo'lgan o'zi bahraynda shu haqida keltirilar ekan undan keyin ummon davlati haqida keltirilar ekan undan keyin temuriylar davlatiga o'tamiz ho'p shu yerda to'xtaymiz bugun inshaalloh keyingi darsda shu bahrayn davlatidagi hodisalardan davom ettiramiz allohu alam